Ali seni o'yindan chiqdi deyapti. Do'stlar, endi bu nechinchi qismi esimda yo'q. Ye, ye, ye. Uchinchi qismida shu. Ha. U esa Dali tez-tez bo'lsa ham boyagi ham qilish kerak. Nima deydi? Tez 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 boya qilish kerak. Uyni yasash kerak. Divonni topish kerak. Bo'lmasam oqshom o'tiramiz. Nima qilishni bilmay. 44ta boyagi. Vo, bambuk. Bu tezki uyni yasashga yordamlash. 44ta taxta deyapsanmi? Keyin yordamlash eshiklarqa, nimandilarqa, pastlarniqi. Bu tez kishancha uy qilamiz ikkalamizga. Ikkalamiz kishancha tibaltga o'xshagan uyda qolamiz. Qorong'i bo'lyapti bu tez. Devorlarni qur. Bunda 64ta taxta bor. A bu tez, bu tez devorlar qur, uyga kel. Uyga kel, men devorlar qurib tashay. Tez bu. 64ta taxta. Tez tez kel. Tirillatib tashay. Tirillatib tasha, men chop picha boya qilib tashlay. Rangi boshqa meniki. A mayli. Vah, qayga tushib ketdim shu paytgacha. Voy, what the chiqishga joy yo'q ekan. Bo'lmasam sakrab chiqay desam joy bor ekan. Mana chiqib oldim, topib oldim. Tez daraxt chopaydi. Daraxt chopasan? Bu tez senda reklama bo'lyaptimi? Bu tez qorong'i bo'lyapti, zombilar boshlaydi. O'zi boshli. Yorqi bo'larmikan o'zi? Tiklanuvchi yoqqa bo'lmaydi. Voy, uylamiz endi Dali, bu tez yashagim kelyapti, meni o'lgim kelmayapti. Bu tez menda reklama bo'lib qolib ketdi. Kichkinacha uy. To'xta. Picha kattartirish kerak, bu bo'lmaydi. Yo'q qilib boya qo'ygan taxtalaringni. Bu tomondan qilamiz. Kattartirish kerakda. Pastini qo'yib yubor. Boshladim hozir. Spiderman, what the fuck? Qoch. Voh, menga yordam ber. O'laman. Tushaman pastga, o'tirib olganman. Turolmabman. Tepaga chiqib ehtiyot bo'lish kerak. Ba'zir bo'lsa ham urdim men. O'ldirdim Spidermanni. Tez-tez qo'y devorlarni. What the fuck? Adashib. Voy, taxtam ham tugab qoldi. Do'stlar, obunachilar like bosinglar. Biza tirik qolishimiz kerak. Omon qolishimiz kerak bu turishda. Obuna bo'linglar. Kimpir kim? Kimpir qani? Kimpir yo'q. Ko'rganimda yo'q. Zombilar o'ldirishim kerak. Bo'rak ko'rasa, xobabaga o'xshab. Menmi? Ha. To'xta, nima qilib tashlayapsan? Nima qilib tashlayapsan? Bu bo'lmaydi, tentak. Taxtam qani? Orqaga paydo bo'pti negadir. Mayli. Mo devorni yo'q. Endi kovlama tentak. O'tirib oldim. Turdim. Mo bu yerni buzib tashlab ber, gap bo'lmasin. Men qo'ygan joylarga qo'y tentak. Bitta narsa ham aytib bo'lmaykanda senga. Bu tez qorong'ida hozircha yaxshi, lekin nimagandir. Men ketdim, men boya olib kelay. Nima?